Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Kylian Mbappe tufayli Paris Saint-Germain ichki muhiti yomonlashdi. Hujumchi Kylian Mbappe tufayli PSG'dagi ichki muhit putur yetdi. Eslatib o'tamiz, parijliklar 24 yoshli futbolchi uchun Yaponiyada yig'inga olib ketishmadi va uni transferga qo'yishgan. Paris Saint-Germain sardori Marquinhos esa Mbappeni qo'llab-quvvatladi. Umid qilaman, u jamoaga qaytadi va PSG'ga yordam beradi. Ajoyib o'yinchi Mbappe deya izoh qoldirgan. Jamoaning qatarlik rahbarlariga Marquinhosning bu fikri yoqmadi. Jumladan PSG prezidenti Nasser Al-Khelaifi o'z munosabatini jamoaga ma'lum qildi. Klubga yaqin manbada aytilishicha, ayni paytda futbolchilar Mbappe borasida ikki toifaga bo'linishgan. Ba'zi o'yinchilar Kylianni qo'llab-quvvatlayotgan bo'lsa, ayrimlar rahbariyatning pozitsiyasini to'g'ri deb baholamoqda. Assalomu alaykum. Mana bu Minoxidlarni 10-15, undan tashqari Germanski Minomax kompaniyasining 15% undan tashqari 16% Minoxidlarimiz bor. Zakaz berish uchun nomerlar, hoziroq buyurtma beramiz, yetkazib berish bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shu yerga kirasizlar. Lionel Messi 2015 yildan buyon bajara olmayotgan ishini bajardi. Inter Miami hujumchisi Lionel Messi Liga Kubogi doirasida Atalantaga qarshi o'yinda dubl qayd etdi. Shu bilan birga 36 yoshli argentinalik futbolchi ikkala golni ham o'ng oyog'i bilan kiritgan. Oxirgi marta Leo bu ishini 2015 yilda Levante bilan o'yinda amalga oshirgan edi. 36 yoshli argentinalik futbolchi uchun bu Inter Miami uchun ikkinchi o'yin bo'ldi. Debyut uchrashuvida futbolchi jarima zarbasidan g'alaba to'pini kiritgandi. Messi 15-iyul kuni Inter Miamiga PSG'dan tekinga kelib qo'shilgan. Forwardning shartnomasi 2025 yilning dekabr oyi oxirigacha hisoblanadi. Verratti Al-Hilol bilan 3 yillik shartnoma imzolaydi. Paris Saint-Germain yarim himoyachisi Marco Verratti va Al-Hilol 3 yillik shartnoma imzolaydi deya xabar beradi insider Fabrizio Romano. Uning so'zlariga ko'ra, muzokaralar ilg'or bosqichda o'tish haqida tez orada e'lon qilinadi. Verratti 2012 yildan beri PSG'da o'ynab kelmoqda. Uning parijliklar bilan amaldagi shartnomasi 2026 yilgacha mo'ljallangan. 30 yoshli italiyalik o'tgan mavsumda klub safida 38 ta o'yinda maydonga tushib, bitta gol uzatmani amalga oshirgan edi. Jahon chempionatiga chiqqan O'zbekiston terma jamoasi Yaponiyada 3ta o'rtoqlik o'yini uchrashuv o'tkazadi. U17 jahon chempionatiga tayyorgarlikni boshlagan O'zbekiston U17 terma jamoasi avgust oyida Yaponiyada o'quv mashg'ulot yig'inlarini o'tkazadi. Bu haqda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi matbuot xizmati xabar tarqatmoqda. Manba xabarga ko'ra, Jaloliddin Rahmatullayev shogirdlari mazkur yig'in doirasida Yaponiya va bir nechta mahalliy klublar bilan birgalikda Hiroshima Yos Soccer Games 2023 o'rtoqlik turnirida ishtirok etadi. Unga ko'ra 8 avgust kuni Hiroshima U18 va O'zbekiston U17 jamoalari o'rtasida uchrashuv bo'lib o'tadi. 10 avgust kuni esa San Freche Hiroshima Yos O'zbekiston U17 jamoasi, 11 avgustda esa Yaponiya U17 va O'zbekiston U17 jamoalari o'rtasida bahslar bo'lib o'tadi. Abduqodir Husanov transferi Lans jamoasiga qanchaga tushdi? Fransiyaning Lans klubi Energetik Bugudan Abduqodir Husanovni sotib oldi. Bu transfer rasman e'lon qilingan. Himoyachi yangi jamoasida 25-chi raqam ostida to'p tepadi. Transfermarkt portali ma'lum qilishicha, Husanov tashrifi Lansga 100 ming yevroga tushgan. Ayni paytda uning transfer narxi 400 ming yevroni tashkil qilmoqda. Ma'lumot uchun, Lansni oldinda Wolfsburg va Manchester United ga qarshi o'rtoqlik bahslari kutib turibdi.